Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, xayrli tong sizga bo'ladimi? Agar xudo xolasa, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bizni ko'rib turgan ko'zlaringiz hech qachon g'am ko'rmasin, dard ko'rmasin. Hammalaringni borlaringizga shukr. Hammalaringni birdek hurmat qilamiz. Karvon us kanali admini ham kechagina mana ustozimiz sovg'a qildilar, sirli vlog kanali admini Jasur akam bilan birga Allohning roziligini istab safarga chiqdik. Jasur aka, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, qadrdonlarim. Yaxshimisizlar hammalaringiz? Borlaringizga shukr hammalaringizni. Obunachilar, xudo xolasa biz ham mana chiqdik safarga. Hozir tong otyapti. Angrenda biz shu Jasmina degan kafeda. Kafemi, oshxonami, nima deymiz? Milliy taomlar, diniy taomlar bor ekan. Xudo xolasa ukam bilan birgalikda shu yaxshilik yo'lida yo'lga chiqdik. Obunachilar, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qo'ldan kelganicha chiroyli ishlarni qilib, xudo xolasa planlarimiz ko'p. Boradigan joylarimiz, murojaatlar ko'p. Xudo xolasa hammasiga ulgurishga harakat qilamiz. Obunachilar, albatta sizlar bilan birgalikda. Qaraymiz ichkariga kiramiz. Ha, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana Jasur akam aytmoqchi, juda ham ko'p murojaatlar bo'lgan. Aksariyat shu Angrenda o'zida, Sirdaryo, keyin Jizzax, Surxondaryo, Navoiy tomonlarda. Inshaalloh ulgurganimizcha hammasiga kirishlikka harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, men sizlardan bir narsani iltimos qilib boraman. İltimos qilib qolaman. Jasur akam ham, men ham bu qilayotgan ishimiz musofirchilikda ilk bosayotgan qadamimiz qatorida bo'ladi, to'g'rimi aka? Mustaqil komandadan ajrab birinchi marta chiqyapmiz. Birinchi marta chiqyapmiz. Mana mustaqil ajrab birinchi marta mana ukamiz ham, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab turinglar obunachilar. Endi bu yog'i Allohdan yaxshi niyatda yaxshi natijani berishligi uchun xudodan harakat qilib chiqdik. Albatta musofirchilikda men shu 10 kun 15 kun bo'lsa ko'rdim, juda ham qiyin, lekin xudo xolasa eplab ketamiz inshaalloh. Chunki sizlar borsizlar. Biz sizlarga ishonamiz, sizlar qo'llab-quvvatlashlaringizga ishonamiz. Xudo xolasa bundan bag'iga ham qo'llab-quvvatlab turasizlar inshaalloh. Sizlarni zeriktirmagan holatda yaxshi-yaxshi videolarni chiqarib, ko'pchilik mu'min musulmonlarni qalbiga bir yorug'lik sifatida kirib, inshaalloh ko'pchilik mu'min musulmonlarni ishlarini bitiramiz degan yaxshi niyatda chiqdik. Havo juda ham sovuq bo'lishiga qaramasdan, qo'limizdan kelgancha shu ishlarni amalga oshiramiz deb ustozimizdan duoyi xayrlarni oldik. Mana ustozimiz ham qolaversa Botirjon akamiz, Boburjon do'stimiz Tojikiston Respublikasiga yo'lga chiqishgan ustozlarimizga ham, qo'ygan hamkasblarimizga ham duo qilasizlar azizlar. Chunki sizlarni duolaring bilan sizlarni bizni qo'llab-quvvatlab turganlaring holatida ko'p ishlarni amalga oshiryapsiz. Xudo xolasa bundan keyin ham ishlarni amalga oshiramiz. Batta bo'layotgan yangiliklarda azizlar Karvon Uz kanalida qolaversa sirli vlog kanali orqali Dalina TV kanali orqali albatta bosqichma bosqich misol bitta bag'dan qilib tartibli tarzda videolar qo'yib boramiz. Shuning uchun obuna bo'lmaganlar azizlar obuna bo'linglar. Men to'g'risini aytsam azizlar juda ham xijolat bo'lyapman. Prosmotrim juda ham pasayib ketyapti azizlar. Qo'llamasalaring bo'lmaydi. Sizlar qo'llasalaring, sizlar menga yaxshi fikrlarni bildirsalaring, men yana ham shijoat bilan yana ham bir ko'tarang kayfiyatda videolarni amalga oshiraman. Bo'lmasa to'g'risi men ozgina diqqatim bo'lib qoldim. Diqqatim hali obunachilar. Yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Ichkariga kiraylik, suv ichkariga kiramiz azizlar. Hurmatli obunachilar, mana kirib o'tirib o'rnashib taomlarimiz akasi keldi. Xudo xolasa yaxshi ishlarga, yaxshi joylarga ketyapti. Xudo xolasa Abdurashid ukamiz bilan sizlar qo'llab tursalaringiz juda ham ajoyib ishlar qilamiz. Xudo xolasa birgalikda sizlarning yordamingiz bilan birga ko'p ishlar qilamiz. Xudo xolasa murojaatlar juda ham serob. Endi hozir Anvar akam Tojikistonga ketdi. Ezgu amal ketdi Boburjon bilan Toshkent hozir uchovlari. Biz ukamiz bilan
bu tarafga qarab chiqdi, Yuvoq tomonga qarab. Xolasa 3-4 ta murojaatlar bor. Endi ko'ramiz, xudo xolasa. Komandadan ajrab chiqdik. Xolasalar ham bo'ldi. İnşallah qo'llashadi. İnşallah xudo xolasa. Chunki yaxshi niyatda chiqqan har bir insonni avvalo Alloh qolaversa, shu yon atrofdagi do'st qadrdonlari qo'llab-quvvatlaydi. Xudo xolasa, noumid emas biz, umidimiz katta inshaalloh. Nimaga? Chunki yaxshilik niyatida chiqqanmiz. Shu Oxunib komandasini eng asosiy maqsadi azizlar butun respublika bo'ylab, ha aka, to'g'rimi? Dunyo bo'ylab, butun dunyo bo'ylab. Faqat yaxshilik sari, yaxshilik sari odamlarga yordam berib, o'sha nima desa bo'ladi? Ko'pchilik insonlarni ko'nglini olib, o'sha xizmatga mehnatga layoqatsiz bo'lgan insonlarni, qolaversa boshpanasiz insonlar, mana shu kungacha qancha ishlar amalga oshirib kelinyapti. Sizlarni albatta qo'llab-quvvatlab turgan holatlaringda. Inshaalloh endi shu qatorda bizni ham qo'llanglar, iltimos qilamiz sizlardan azizlar. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Zo'r bo'ladi. Xudo xolasa. Qani bo'lmasa, kelinglar obunachilar. Allohning jasoratiga bemalol. Bismillahir Rohmanir Rohim. Hozirginda mana ovqatlar ham keldi. O'sha Toshkent pirivaldan tushdik, Angrenga kirishdi, yaxshi bitta oshxona bor edi. Jasmina degan ekan. Jasminmi? Jasminami? Jasmina yoki Jasmin degan o'sha oshxona bemalol kirib, mana juda ham shinam ekan. Hozir tashqari tomonlarini ham ko'rsataman sizlarga aylantirib. Bizdan boshqa hech kim yo'q ekan hozir. Bizdan boshqa hech kim yo'q. Ertalab soat chunki azon ham chaqirgan yo'q hali bomdod namoz. Endi har nima bo'lganda ham o'sha tunni tun, kunni kun demasdan harakat qilib yuribmiz. Elimiz, xalqimiz deb Alloh roziligini istab, xudo xolasa inshaalloh yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Komandadan mana ajrab chiqdik. Komandadan ajrab chiqishimizga o'sha sabab bo'lgan insonlarning murojaati bilan albatta xudo xolasa har bittasiga kiramiz inshaalloh. Har bittasiga kirib bitta-bittadan suhbat qilib, o'sha mahallasidan surishtiramiz, mahalla komiteti. Nima bo'lgan, mana ajrashgan oilalar bor ekan, to'g'rimi Jasur aka? Ulardan surishtiramiz, nima qanaqa, agar haqiqatdan ham yordamga muhtoj, yordam qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha bitta joyga o'rnashamizda. O'sha ishda o'sha proyektni boshlaymiz, xudo xolasa. Siz aziz obunachilar bilan birgalikda shu ishlarni amalga oshiramiz, xudo xolasa. Asosiy nima desa bo'ladi, yetim bolalarimiz ham ko'p ekan va o'sha Surxondaryoda bir bemor onaxon o'g'li ham bemor, o'g'lini ahvoli juda ham ayanchli va qo'rqinchli holatda. Men videoda ko'rib to'g'risi juda ham qo'rqdim. Lekin o'sha insonda ham sizu biz kabi nima desa bo'ladi, orzulari bor, niyatlari bor, yaxshilik qilgisi keladi, yashagisi keladi. Buning uchun azizlar siz ham biz ham birday harakat qilib shu Alloh bergancha harakat qilib, xudo xolasa shu insonlarni ham yana mustaqil O'zbekistonga kerakli bir inson qilib, xudo xolasa hayotga qaytaramiz deb yaxshi niyat qilganmiz inshaalloh. Birma-bir tarzda sekin o'sha xonadonlarga kirib boramiz. Karvon O'z kanali, Dalina TV kanali orqali, qolaversa sirli blog kanallari orqali bizni kuzatishlaring mumkin bo'ladi. Iltimos qilaman sizlardan, prosmotrimiz juda ham pasayib ketyapti. Shuning uchun bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz bo'lmasa sekin tamomlanamiz. Bundan keyingi videolarimiz bu xolasi sirli blog, Karvon O'z va yana Dalina TV kanali orqali sizlarga havola etib boriladi, xudo xolasa. Bizni kuzatishda davom etinglar sizlar. Kuzatib xudo xolasa charchamaysizlar, doimo sog'xonda salomat bo'linglar. Ishlaringga omad. Musofirda yurgan aka-uka opa-singillarimizni ham Alloh taolo o'zi xizmat himoyasida saqlasin. Jasurga xayrlashib beramiz. Ma'lum masobunachilar, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi dasturlarda uchrashguncha xayr hammaga, sog' bo'linglar. Qo'llab turinglar sizlar. Rahmat.